Assalomu alaykum. Men Mustafoyeva Shabnam, Qorovulbozor tumani 8 A sinf o'quvchisiman. Men muntazam bo'sh vaqtlarimda tuman axborot markazi kutubxonasiga kelib, kitoblar mutolaa qilib turaman. Bugun buyuk sarkarda Amir Temurning tavallud ayyomlari. Darvoqe, Amir Temur 1336-yil 9 aprelda tavallud topgan bo'lib, u davlatni "Kuch adolatda" shiori ostida boshqarganlar. Men ularning "Temur tuzuklar" kitobini o'qib tugatganman va sizlarga ham tavsiya beraman. Kechirasiz, assalomu alaykum. Bugun qanday kun? Bugun buyuk sarkarda Amir Temur tavallud topgan kun. Amir Temur bobomiz davlatni qanday shior ostida boshqarganlar? "Kuch adolat" shiori ostida boshqargan. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yurtimizda bugun qanday kun? 9 aprel, bugun buyuk sarkardamiz Amir Temurning tavallud topgan kunlari. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Alaykum assalom. Bugun qanday kun? Tavallud topgan kunlari. Qayerga boryapsizlar? Tuman axborot markazi. Xonasida. Amir Temur to'g'risida kim she'r ayta oladi? Bir eshitamiz. Amir Temur ulug' sevgiga to'la bo'lib, u arbob ham lashkarboshi, sevgan eding keksa yoshi va bor dunyo tobor hayot, Temur bobo barhayot. Barakalla. Hammalaringizni tuman axborot kutubxona markaziga kutib qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, kechirasizlar. Bugun qanday kun yurtimizda? Amir Temur boboklarimizning tug'ilgan kunlari bugun. Amir Temur haqida qanday ma'lumotga egasiz? Bobomiz to'g'risida juda katta ma'lumotga egamiz. Sarkarda, buyuk sarkarda deganlar u kishi. Shu yurtimiz uchun ko'p kurashganlar, mamlakatimizga ko'p hissalarni qo'shganlar. Yana Temur tuzuklariga yozilgan, u kishini yoshliklaridan toki shu oxirgi umrlari qadar hamma ma'lumotlar berilgan Temur tuzuklar kitobiga. Kattakon rahmat. Sizlarni axborot kutubxona markazimizda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. Rahmat.